24-chi saharlik deb turgan birodarim, uyqudan kechib sajda bosh qo'ygan birodarim, tun sukunatida duo qilib turgan birodarim, Alloh uchun qalbini poklab yurgan birodarim, oilam deb, bolam chaqam deb yonib yurgan birodarim, ro'zg'or tashvishini yelkasiga ortgan birodarim, halol rizq izlab mehnat qilgan birodarim, tinch uy quraman to'y qilaman deb yurgan birodarim, musofir bo'lib yurtlardan yurtlarga ketgan birodarim, ota-ona do'stini qalbida olib yurgan birodarim, qancha mashaqqat ko'rsang ham sabr qilgan birodarim, umid bilan har tongni kutib yurgan birodarim. Bugun bizga berilgan kun muborak bo'lsin birodarim, tutgan ro'zalarimiz qabul bo'lsin birodarim, qilgan duolarimiz ijobat bo'lsin birodarim, qalblarimiz iymon nuri bilan to'lsin birodarim. Alloh mehnatingizni zoye qilmasin birodarim, rizqingizni keng, umringizni barakali qilsin birodarim, har qadamni bizni hidoyat yo'lida qilsin birodarim, har tongimiz saharlik bilan muborak bo'lsin birodarim. 24-chi saharlik muborak bo'lsin, duolarimiz osmonga ko'tarilsin, rahmat eshiklari ochiq bu lahzalarda, Alloh barchamizdan rozi bo'lsin birodarim.